$7400 2025-yilda ishlab chiqarilgan, bor yo'g'i 14000 kilometr bo'lgan, kraskalari ham absolyutni toza bo'lgan Damas mashinasini ko'rsataman. Okalar, kanalimizga biz bozordan eng kamida $200 arzon narxida qo'yamiz. Hop, 2025-yilda ishlab chiqarilgan, bor yo'g'i 14000 kilometr bo'lgan, kraskalari ham absolyutni toza bo'lgan, olib haydashga tayyor bo'lgan Damas mashinasi. Salonlari ham zo'r bo'lib turibdi, qirilib, tizilib ketmagan. Mashinani ancha akkuratli haydashgan ekan. Patologlar qoraytirib, yaxshi apshpil qilib qo'yilgan, qimmat chexollarga taqib qo'yilgan. Hop, oyontiga yaxshi polikinonik hisob qo'yilgan, Malibu signal, Malibu pult, Malibu bar, o'zini besporodniy zaryadkalar bilan uстановка qilib qo'yishgan ekan. Yaxshi Lenovo'dan videoregistratorgacha uстановка qilingan. Mashina to'liq variantda shumizatsiya bo'lgan. Eshiklarigacha mikrofon qo'yishgan ekan. Salonlari ham yaxshi bo'lib turibdi. Aytganimdek, mashina полный shumizatsiya bo'lgan. Hop, mashinani hech qanaqa aybi, nuqsoni, kamchiliklari yo'q. 4 ta yaxshi yumshoq diska bilan taqib qo'yilgan. Balonni hali kraskalari o'chib ketmagan. Kraskasini, probegini ko'rib, ko'rsatib, tekshirib olasizlar. Xuddi shunaqa mashinani, xuddi shunaqa holatdagi mashinani biz qo'yayotgan narxdan arzonida bo'lsa, aytsanglar, o'zimiz naqd pulga olib qolamiz. Damas savdodan olib mazax haydashinglar uchun mashinamiz narxini bor yo'g'i $7460 bo'lsa berib yuboramiz.